Kargo bahona, diydor shirin. Yaxshiyam shu kargo kelib qoldi, shu bahona Instagramga qaytdim. Bu safar ko'proq klientlarimiz zakazlari keldi. Oyoq kiyim quritishga вешалка so'ragan edilar. Undan tashqari kiyimlar и keyin mana bunaqa kalendar. Buni har bitta varog'ini olsa, oxirida рисунок paydo bo'ladi. Bu sakurani рисунка sini tanlaganmiz. Telefonim uchun shunaqa чехол o'tgan safar zakaz qilgandim. Bu safar yana zakaz qildim. И bu eng главный распаковка, bu eng zo'r massajyor, лимфодренажный. Отёк larni zo'r ketkazadi. Klientim uchun zakaz qilib bergan edim, lekin ishlatib ko'rib bildimki, o'zim uchun ham обязательно zakaz qilishim kerak ekan. Hamma razmerdagi ayollarga to'g'ri keladi. И roliklarini alohida olib ishlatsa ham bo'ladi. Roliklari badanga botmas ekan, силиконовый, качественный. Kursimda o'qib, sizlar ham shunaqa zo'r narsalar zakaz qilishni o'rganib olsanglar bo'ladi.